Assalamu alaikum. Benim ismim Şehzadbek Kerim. Dallas test merkezlerindeki İngiliz dili testlerini tahlil etmeye başlayalım. Demek bugün biz reading mevzusunu görüp çıkarmış. King reading'ini tahlil etmeye öğreneceğiz. 19'da 21 gece belirgen tekste doğru cevabını tanışmamız gerek olan. Hop, reading için sizge bazı bir masallarını berib o'taman. Avvalan bor siz tekstga bir ko'z yugurtirib chiqishingiz kerak. Tarjima qilib, nima qilib tashlamang. Test davomida bundan da kattaroq tekstlar bo'lishi mumkin. Shuning uchun vaqtni tejashni o'rganamiz. Ko'z yugurtirib chiqamiz. Demak, testni o'qib bir ko'z yugurtirib chiqqandan keyin savolni o'qiymiz. The new nurses were trained. Yangi hamshiralarga dars o'tiladi. Hospital before they began to work for the year for 4 years in the intensive program for major surgery caring after finishing school maktabni tugatgandan keyin in the hospital before they began to work ishlashdan oldin boshlaydi degan gap ko'rmadim. Demek for 4 years in intensive mana bir de var ekan for intensive training şu bo'lishi mumkin universitet dasturlarida to'rayling nimada surgeryda o'qitiladi degan narsa yo'q edi bu yerda bu oxirgi supermanmaydiyer. Hop, to'g'ri javob shu faqat mana shu calcius bor ekan 4 years va intense training. Their training was better than the taught them to be care about each other. Hop, tahlil chiqamiz. Their training ularning mashg'ulotlari taught them to be care each other. But demak, was better than that of the other students. To'g'ri javob A ekan. Bu yerda mayli, hozir tahlil qilib, anchagina tushuntirib beraman. B javobni tahlil qilib ko'ramiz. B javobda ularning demak bunaqa gapni ko'rmayapman. Mana qarang. Their training taught them to care about each other. Bir-birlariga g'amxo'rlik qilish haqida o'qitiladi degan narsa yo'q. Took place in an affirmative school. Ularning darslari mana shu nimada bo'ladi degan narsa had been omitted with bor ekan. After finishing school. O tugatgandan keyin mana shu ishga kirishadi. Bu albatta tushunarli. O'sha yerda joy bo'lmaydi, tugatgandan keyin boradi. Was in their service position. Service position ham ko'rganda bo'lgandi. Mana service. After short service program they were assigned to wards and began working with birda shu dastur o'qitiladi deyapti, lekin ularni o'zini pozitsiyasiga ega demayapti. To'g'ri javob demak A. Demak to'g'ri bo'ladi. Mana bu yerga qarasangiz, mana bu gapga e'tibor qilib qarasangiz, the 4 year of intense training they had obtained made them a suitable for positions not often given to new graduates. Hammaga ham berilavermaydi, boshqa bitiruvchilarga ham berilavermaydigan yaxshi bir taklif deyapti. Shuning uchun to'g'ri javobda was better than that of other students, boshqalardan yaxshiroq edi degan ma'noni bersak bo'lar ekan. Xo'p, keyingi savol, the best title bu tekstga, matnga bir sarlavha qo'yishimiz kerak. Qaysi sarlavha to'g'ri keladi? Training of nurses, graduation and nurses, what they did after school, the new professionals. Training of nurses, hamshiralarni tayyorlab kurs deb qo'ysak bo'ladimi? Yo'q, bo'lmasa ekan. Bu yerda
har xil mana bu gapga e'tibor qaratsangiz, the new group of nurses provided to vaccine professionals. Bu yangi qanaqadir, yangi professionallar desak bo'lar ekan. Graduation nurse to'g'ri kelmaydi. What did they do after school? Bitirgandan keyin nima qilardi degan ma'noda emas. Muhimi mana the new professionals. Yangi kasblar deb bersa, yangi professionallar, kasbiy mahoratli kishilar deb bersangiz bo'lar ekan. Yana bitta tekst bor, buni ham ko'rib chiqaylik. Demak, bu tekstimiz Abdur Gul haqida ekan. Demak, ko'z yugurtirib chiqamiz. Zero is the first thing that comes up. Tekst o'qiyotganingizda, tekst bilan tanishayotgan paytingiz albatta iloji bo'lsa nima qiling, o'zingiz qo'lingiz ruchkangiz bilan mana atoqilsa otlarni oldida albatta belgi qo'ying, ularni boshqacha ajralib turish uchun qalamlaringiz bilan chizganingiz ma'qul bo'ladi. Xo'p, demak atirgullar few lucky civilization o'qib chiqdik, tanishib chiqdik, demak ey deb qo'yib ko'ramiz. Atirgullar yani shunaqa gullarki ayrim, hammaga ham emas, ayrim sivilizatsiyaga, baxtli omadli sivilizatsiyalarga ma'lum bo'lgan atirgullar ekan. Bu yerda unaqa gap yo'q, chunki atirgullar nafaqat Yevropa davlatlarida, balki Persian, Forsiy davlatlarida va Xitoy davlatlariga ham, hatto Misr davlatlariga ham mashhur bo'lgan deyapti. Demak, hamma uchun mashhur bo'lgan birinchi variant to'g'ri kelmaydi. Has been written about on the Egypt stones. Tlaridan topilgan deb, bu ham to'g'ri emas. Demak, bu ham to'g'ri kelmaydi, chunki faqat mana shu oxirgi gaplarda berilgan Misr ehromlaridagi, Misrdagi mana shu to'plarda topilganligi. Uchinchisi, Tupip is the first, odamlar uchun mashhur bo'lgan yoki ma'lum bo'lgan birinchi gul. Menimcha bu ham to'g'ri kelmaydi. Odamlar uchun har xil gullar bor edi, faqat birinchi kalay keladigani deb aytdi. Kings, demak, has been treasured by all civilizations. D variantini ko'rib chiqamiz. Demak, bu yerda atirgullar hamma madaniy sivilizatsiyalar tomonidan ulug'langan, treasured ma'nosida kelyapti. Rostdan ham ko'rdik, mana hamma forsiylar ham, misrliklar, xitoyliklar, yevropaliklar ham ularni ulug'lashganini ko'rib chiqamiz. To'g'ri javob D bo'ladi. Endi qadimiy sivilizatsiyalar nima uchun uni ulug'lashgan atirgulni? A qoidasida nima sababini ulug'lashganligi sababini A, demak forslar yozishgan ekan u haqida, bu haqida she'rlar yozilgan, mana shundan bilsak bo'ladi, yoki Misrda qo'shib ko'milgan, shundan bilsak bo'ladi. Northern writers mentioned northern bir she'r edi, qanaqadir yozuvchilar tomonidan aytib o'tilgan va oxirgisi the earliest forms of literature. Demak, bularni barchasini ko'rib chiqdik. Mana bu xato bo'lishi mumkin, chunki unda faqat Persians and Chinese praised it. Agar mana Persians ham aytgan, lekin bu yerda tekstda Persians and Chinese deganda, shuning uchun agar Persianni o'zini qo'ysangiz xato hisoblanadi. Persians and Chinese deganda to'g'ri keladi. Poets have praised it. Nafaqat poetlar, mana bu yerda ko'rgandik, writers and poets. Shuning uchun bu ham xato hisoblanadi. Testga mana shu narsaga e'tibor bering siz, masalan, mana bu yerda poets of ancient deb berishingiz, praised for flower deb berishingiz mumkin. Bu yerda xato beriladi, xato fikr berasiz agar poetni o'zini bersangiz, chunki writers ham bor. Xo'p, E variant to'g'ri variant. Bu yerda literature, mana bu yerda literature
back as far back as literature records adabiy manbalarda uchrab turganligi uchun biz bilamiz katirgullar ulug'langanligini desak bo'ladi. Endi shu mavzuga yana eng yaxshi bir topshiriqlardan bittasi shu mavzuga biz tarloha qo'yishimiz kerak. Rose ism hamma shaxslar uchun, demak biz faqat ismlar haqida gaplashmadik, buni qo'ya olmaymiz. Roses and man's history, odamlarni va atirgullarni tarixi, bunaqa narsa yo'q edi, chunki tarixda uchragan, lekin odamlar bilan bog'liqligi yo'q uni Rose'da. Universal flowers bo'lishi mumkin. Ancient and the rose, qadimiy xalq va atirgullar. Bu to'g'ri demaydi, chunki mana birinchi gapni qarasangiz, first thing that comes most of people, hozirgi zamon odamlarini ham, o'tgan zamon odamlarini ham kallasiga birinchi keladigan narsa gul haqida birinchi keladigan narsa atirgullar bor. Shuning uchun bu to'g'ri kelmaydi. Hozirgi zamonda ham esingizdan chiqarmang, to'g'ri kelishi kerak. Ancient mass demoqchiman. Xo'p, the universal flowers qo'ysak bo'lar ekan. Universal flower desak doğru kelarken hamma joyga ishlatiladigan gul nomini bersak bo'ladi. Mana readinglarni ko'rib chiqdik, rahmat. Kelgusi darslarda yana ko'proq ko'rib chiqamiz. Sog' bo'ling.